O'zbek adabiyoti tarixida o'chmas iz qoldirgan ikki buyuk shoir Alisher Navoiy va Zahiriddin Muhammad Bobur singari ajdodlarimizning boy ijodiy merosini o'rganish har bir o'zbek kitobxonining maqsadi va burchidir. Shu maqsadda ta'lim maskanlarida bu ikki xursabon shoir xotirasiga ehtirom ko'rsatish, ular yaratgan asarlar bilan o'quvchilarni yaqindan tanishtirish maqsadida turli badiiy kechalar, tadbirlar o'tkazish an'anaga aylangan. Ana shunday tadbirlardan biri Xorazm viloyati Xiva tumanidagi 28-sinf son ixtisoslashtirilgan maktabda ham o'tkazildi. Yod etmasmish chinni g'urbatda kishi, shod etmasmish ko'nglini mehnatda kishi, ko'ngli bulg'arlikdan shod olmadan g'urbatda sevinmasmish albatta kishi. Har kimki vafo qilsa, vafo topqusidir. Her kim ki zafa kılsa zafa kapkusudur. Yaş kişi görmeye yamanlık herkiz. Her kim ki yaman kılsa sıza kapkusudur. Pedagog Umida Qozoqova tomonidan tashkillashtirilgan kecha Buyuklar avlodimiz deb nomlangan bo'lib, unda 5-chi, 6-chi, 7-chi sinf o'quvchilari faol qatnashdilar. Kim bor aka, ilm talabi, ilm kerak. O'rganganda ilm talabi, ilm kerak. Men borman, ilm talabi, ilm yo'q. Men borman, ilm talabi, ilm kerak. Ey yer borib ahbobga nomimni degan. Har kimki meni so'rsa bu payonimni degan. Mendir demagil gar rutilg'on bo'lsam. Har kimki meni so'rsa bu salomimni degan. Sen yuzdiru men xarik bulbuldurmen. Sen shulizim qur shuloqa guldurmen. Nisbat yo'qdir deb istinob aylamakim. Shovqan elga vali senga guldurmen. O'g'il qizlar tomonidan Navoiy va Bobur hazratlari hayoti va ijodiga daxldor sara ijod namunalari keltirilib, sahna ko'rinishlari namoyish qilindi. Bu kabi tadbirlar o'quvchilarni kitobga oshno tutunishga undashi bilan ahamiyatlidir. Har yili fevral oyida yurtimiz bo'ylab o'zbek mumtoz adabiyotining ikki buyuk vakillari Hazrat Alisher Navoiy va Zahiriddin Muhammad Boburlarning tavallud topgan kunlariga bag'ishlab adabiy badiiy kechalar o'tkaziladi. Sana munosabati bilan Xorazm viloyati Shovot tumanidagi 1-son maktabgacha ta'lim tashkilotida ham bir asrning ikki buyuk dahosiga bag'ishlangan buyuklarga ehtirom nomli tadbir bo'lib o'tdi. Bilmam qanday ayol bo'lgan Alisherning onasi, balki uning aqliga ham lol qolgan zamonasi, mayliga u kim bo'lmasin, yolg'iz bir so'z ma'nosiz. Alisherning onasi u, Navoiyning onasi.
Unda bolajonlar tomonidan buyuk mutafakkir Alisher Navoiy hayotiga oid sahna ko'rinishlari, she'rlar, g'azallar yod etildi. Ajdodlar ruhi bo'ldi madadkor, asrlar ostida ham ular mangu yor, tumaris vaysi nodradikim, momolarim ulug'lagan o'zbekim. Alisherning onasi va Alisherning yoshligi kabi sahna ko'rinishlari jajji o'g'il qizlar tomonidan mahorat bilan ijro etildi. Munozimlarim, labbay shohim. Menga dunyodagi eng sportni keltiring. Oq bo'lat shohim. Shohimizdan olib borsak ekan. Yaxshi, shohimizga xushbo'y gullardan olib boramiz. Mana sizga sog'im xushbo'y gullardan terib keldik. Yo'q, men aytgan narsa bu emas, ko'zimdan yo'qoting. Oq bo'lat shohim. Ro'mga olgan gullarni zakmadingmi? Mol bosak ekasiz. Shohimizga talabimizcha olib boramiz, chunki talabimizcha unda kelib oladilar. Mana sizga shohim karampirimcha qolib keldi, chunki karampirimcha mindek kelo deydilar. Yo'q, men aytgan narsa bu emas, ko'zimdan yo'qoting. Sizlarga 3 kun muhlat, topsalaring topganlaring bo'lmasa hammangizni jazolayman. Xo'p bo'ladi shohim. Ustamonlarga qaysi zamon uchirdi? Biz dunyodagi eng shubh nizlab yuribmiz. Rahmatli bobom aytgan edilarki, dunyodagi eng shubhat tandirdan yangi uzilgan non degan edilar. Rahmat sizga dehqon bobom, mushkilimizni oson qildingiz. Valaykum assalom do'stlar. Sizga tandirdan yangi uzilgan non olib keldik. Ah ah ah. Gömlüm tandırdan yenge üzülgen lampıdan konserken edi. Hali yosh bo'lishlariga qaramasdan sahnada ulug' shoirlarimiz hayoti va ijodi bilan qiziqayotgan o'g'il-qizlarning chiqishlari yig'ilganlar diqqat markazidan joy oldi. O'sib kelayotgan yosh avlod qalbida adabiyotga, so'z san'atiga bo'lgan qiziqish hamda vatanparvarlik, milliy g'urur singari tuyg'ularning paydo bo'lishida o'tkaziladigan bu kabi tadbirlarning ahamiyati katta. O'zbek mumtoz adabiyotining yirik vakili, o'zbek adabiy tilining asoschisi, buyuk qomusiy olim va mutafakkir Alisher Navoiy tavalludining 579 yilligi yurtimizning barcha go'shalarida bo'lgani singari Xorazm viloyati Xiva tumanidagi 4-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham tadbir sifatida nishonlandi. Navoiyga ta'zim deb nomlangan tadbirni tashkillashtirishda maktabning ona tili va adabiyoti hamda boshlang'ich sinf o'qituvchilari jonbozlik ko'rsatdilar.
Tadbir avvalida maktabning ma'naviy ma'rifiy ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Momojon Madaminova so'zga chiqib, shoirning hayoti va ijodi xususida to'xtalib o'tdi. Shoirni ta'bir bilan aytganda, Alisher Navoiyga shunday ta'rif beriladi. Ming asrki nazmiy saroyni titratadi zanjir band bir she'r. Temur tig'i yetmagan joyni qalam bilan oldi Alisher. Faqat ojiz qalamim manim, O'zbekiston vatanim manim. Temur bobomizning buyukligi, O'zbekistonning yuksakligi bu xamsani Alisher Navoiyni xamsasi bilan tenglashtirganlar va undan-da yuksakroq baho berilgan. Badiiy kechada Muborak Shomurodova rahbarligidagi 7-sinf, Nurxon Nurullayeva rahbarlik qilib kelayotgan 6-sinf, Quvonch Jumaniyozovaning 8-sinf, Qurbonjon Vaisovaning 9-sinf, Nigora Hasanovaning 3-sinf, Umida Matyoqubovaning 4-sinf o'quvchilari faol qatnashdilar. Kecha davomida o'g'il-qizlar ona vatan, buyuk ajdodlarimizni madh etuvchi she'r va qo'shiqlarni yod aytdilar. Alisherning onasi, balki uning aqliga ham lov qolgan zamonasi, balki uning ko'zlarida bo'lgan og'ir bir hayot, balki g'amgin bir zotdir u, balki shohjon bir ayol, balki buyuk farzandiga terib kelgan chechaklar, balki tunlar unga bedor aytib bergan ertaklar, mayliga u kim bo'lmasin, yolg'iz bir so'z ma'nosi, Alisherning onasi u, Navoiyning onasi. Boshni mudo ayla, ota boshiga, jismini ko'rsatga, ona qoshiga. Dunyoda biror nom qoldirmoq uchun yurt qurish shart emas degan gap-ku rost. Kimdir pes qilganda nayzaning uchun Alisher qalamni ko'rsatgan xolos. Unga Pushkin bir jahon, menga bayram bir jahon. Lek Navoiydek bobom bor, ko'ksa osmon o'zbek. Buyuk bobo kelonimiz ijodiy merosidan parchalarni, sahna ko'rinishlarini namoyish qilishdi. Yoshlarda milliy g'urur, ajdodlarimiz bilan faxrlanish tuyg'ularining shakl topishida bu kabi tadbirlar katta ahamiyat kasb etadi. Barcha sharoitlarga ega maktabgacha ta'lim tashkilotlarini ko'rib, bag'ri diling quvonchga to'lib ketadi. Urganch tumanidagi yana bir oilaviy ta'lim tashkiloti e'tiborimizni tortdi. Hali yoshlarcha shijoati va matonati bilan ish olib borayotgan ayolni ko'rib, qalbimiz g'ururga to'ldi. Chekka qishloqda bolalarimiz savodli bo'lsin deya tashlandiq yotgan joyni ta'lim tashkiloti qilish niyatida katta yo'lga chiqdi. Bir qancha oylar, tinimsiz uyqusiz tunlar o'tdi. Nihoyat qahramonimiz orzusiga yetdi. Oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti tashkil etib, qahramonimiz orzu qilgan o'y-xayollari bugun ro'yobga chiqdi. Navigatsiya Nafisa qiziq ish qilib qo'yibdi. Qordan oq olma yasab, chindirga solib qo'yibdi. Qaytib kelib yaydaysa, birov olib qo'yibdi. Oyim yopashirmayman, men ham qarab turmayman. O't yakaman tandirga, mehnat qilgach albatta. Sindirib katta-katta, yiyilgan tashirmayman, men ham qarab turmayman. Dala dashta tindi ish, mehmon bo'lib keldi qish. Qish emas u qor bobo, sovg'alari bor bobo. Uyda bezoqlik ajra tepasida oyparcha. Xuddi yozda bahorday erib ko'zgina xorda. Yosh chataldim men maktab salay keldim. Salom maktab, jon maktab. Soq dunyo on maktab, o'zim mahsul bo'laman. Eng alaji bo'laman. Yamg'ir yog'allar, yam-yashil ortoq endi ekinlar, ko'kalar quloq, yasrasindalar, ozi sulola, tolatdi bo'yinda salola. Hamdi hatman zoyimiz, chorahatir joyimiz, vaqti bilan nur sochar,
işte dalar ayırmış. Akıyana bakan kılaydı, yanlarında kildi gülseklerdi, üç tane dağ oynaydı. Üç tane bas kıyaymış, kafasını da polasın, bunca sabah akıl gelmiş. Parmakça, parmakça, çak çak koygen, parmakça. Al kurumuzda, beş parmak, çak kurumuzda, beş parmak. Biz ham kelajagi obod nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotining bundan keyingi ishlariga omad va zafarlar tilagan holda ko'rsatuvimizning keyingi sonlarida ham ana shunday fidoi insonlar haqida to'xtalib o'tamiz.